Bo'lish mumkin emas. Tinchlikmi dadasi? Siz taniysizmi uni? Voy shovozi. Dadasi, nimadir bo'ldimi? Menga ham ayting. Xotin, mashinani ta'mirga pul sarflamaydigan bo'ldik. Voy, qanaqasiga? Namuncha ko'p savol berding, bor, ovqatingni sus. Xo'p. Assalomu alaykum, kana, yaxshimisiz, kelibsizmi? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Rahmat. O'qishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Ha. Ha, aka, stipendiyamiz Humoga o'tkazildi. SMS xabarnoma xizmatini bankomatdan yoqolmadim. Uni bankning o'zidan yoqish kerak-ku. Telegramdan bot orqali kartamni boshqarish oson edi. SMS xabarnoma xizmatini yoqqaningdan keyin Humo kart botdan bemalol foydalanishing mumkin. U yerda ham hamma zaruriy operatsiyalarni bajarsa bo'ladi. Ha, yo'q, qulaymi? Juda ham qulay. Siz ham bu bot haqida eshitganmidingiz? Ayni damda bu bot sinov rejimida ishlamoqda. Botdan foydalanganda foydalanuvchi shaxsiy ma'lumotlar bilan bog'liq barcha javobgarlikni o'z zimmasiga oladi. Demak, xizmat sinov jarayonida, ya'ni bir necha oy mobaynida bepul foydalanishingiz mumkin. Undan so'ng foydalanuvchi tanlashi mumkin. Pullik asosda yoki xizmatdan voz kechish. Ushbu xizmatdan foydalanish uchun bankingiz orqali SMS xabarnomaga ulangan bo'lish kerak. Qolganiga albatta bank xodimlari sizga ko'maklashishadi. Ana. Aka, unda ertaga yo'q, men mana shu xizmatga ulanaman. Albatta ulan. Choydan ol. Iye. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Davronbek, yaxshimisiz? Rahmat. Endi ishingizga o'z mashiningizda borsangiz ham bo'ladi. Yo'q ey. Ha? Darrova? Baraka top. Bilasiz-ku. Qoyil qoldim lekin. Qoyil. Unda mana buni istalik olib qo'yasiz. Voy. Buni qayerdan oldingiz? Mashinani balonini teshayotgan vaqtingizda tushirib qoldiribsiz. Men bu nima deganingiz? Xavotir olmang, sizni ayblamoqchi emasman. Muhimi, xatoni o'z vaqtida to'g'riladingiz. Uzr. Oldingizda xijolatdaman. Xo'p, mayli. Savolimga javob bering. Nima uchun mashinani balonini teshdingiz? Siz mashinangizni qo'ygan joy meni joyim. Bir kun indamadim, ikkinchi kun indamadim. Keyin tushunarli. Uzr so'rayman. Endi men u yerga qo'ymayman. Yo, yo, yo. Bemalol. Assalomu alaykum. Uzr, gapinglarni bo'ldim. Kelin uydamidilar? Assalomu alaykum. Ha. Komila? Labbi. Qaravor. Hozir men ishga ketayotganim, Davron, kutib turasizmi? Mayli. Yaxshi, assalomu alaykum. Xo'p, kelyapsiz. Komilaxon, mana bu tillarni sotmoqchi edim. Balki sizga ma'qul bo'lar. Zarurat bo'lib qoldimi? Ha, shunaqaroq. Pulini 2 kunda qilib bersangiz ham bo'ladi. Akam yaxshi topardilar-ku. Tinchlikmi kelin?